Do'stlar, ushbu xonadonni ijarasini $1000 degan taqdirda ham aniq talashib qolarlar. Chunki videoni oxirigacha ko'rsangiz, bunga amin bo'lasiz. Ushbu xonadon Farg'ona shahar markazida joylashgan bo'lib, Rich House kompaniyasining ta'sischilari tomonidan mana shunday chiroyli qilib ta'mirlandi. Ushbu xonadonni zo'r chiqqan 3 ta fishkasini hamda o'zim tomonidan beriladigan 3 ta tavsiyani hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi fishkasi kirish qismida bambuk panellardan foydalanilgan. Bu uy uchun hashamatni hamda kirish qismidagi burchaklarni tez kirib bo'lib ketmasligini oldini olish uchun bajarilgan. Ikkinchisi, zal va yotoqxonadagi shovqinlarning bir-biriga kirmasligi uchun alohida ikkitalik eshik tashkil qilingan. Uchinchisi esa ushbu xonadonda tabiiy zonalarni ko'p tashkil qilinganligi. Ko'rgan bo'lsangiz, vodopad hamda mana shunday ko'chada alohida besetka tashkil qilingan. Agar ushbu video 10 000 ta like yig'adigan bo'lsa, xonadonimizning qolgan xonalarini ham video obzorini qo'yamiz. Aniq sizlarni hayratda qoldiradi. Aytgancha, o'z fikrlarimni kommentariyada qoldirdim. Siz ham nima plyus, nima minuslar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada o'z javobingizni qoldiring. Ha, aytgancha, obuna bo'lish esdan chiqmasin.